Uchastkani qaranglar, fasadi sal kam qadamlab o'lchaganimda 50 metrga yaqinroq chiqdi, 45 metrdan oshiqroq ekan. Turgan manzilimiz Otabek ham Ayvashli mahallalar Qumaruvda bo'ladi. Orientir eski Fozil Qoraga masjidiga 200 metr bo'lar ekan, hozir Nur Islom masjidiga bonusga shunday uchastka o'tib ketyapti, yer hisobida gaplashib qo'yganmiz. Mana hovlini qaranglar, stadion bo'lib yotibdi. Onasini emsam, fasadi 45, bir 16 sotuv ekan kadastrda. Ko'rsanglar bo'ladi, eski boylanib. Mana fasadini qaranglar. Bir 10 yildan oshiq bir 20 yillik imorat shakli, yana bilmadim. Hali sveji, endi ozgina marafet qilib katta oilalar bo'lsa, 2-3 ta oila bemalol sig'adi. 17 tami 18 ta xona sanadim. Xonasini o'zi, saluzel, anaqalardan tashqari, oshxonalarda, undan tashqari besetkalargacha, barbekyu zonalari, zimniy, letniy basseynlargacha qilib qo'yilgan ekan. Umumiy 16 sotuv. Agar katta oila yashasa ham, katta oilaga bo'lsa, mana tayyor. Ozgina o'tib o'tilib marafet qilib yashasanglar ham bo'ladi. Agar buzuq quradigan odamlar bo'lsa, kottejniy garodokka menimcha 45 fasad idealli bo'lsa kerak. Yana bilmadim. Qumaruvda bo'ladi, Sergeli tumani, mana hovli qismini ham ko'rsanglar bo'ladi. Xonalari ham, daraxtlarni qaranglar. Agar yashasanglar ham, mahalla mana qo'shnimiz imoratlarini ham ko'rsanglar bo'ladi. Qaddi baland mahalla. Okamlarga srochniy bo'lib qolgani uchun kattaroq sababini qilib bering dedim. Hozir xonalarni ham qo'ldan kelgancha videoga sig'dirishga harakat qilamiz. Podvollari splashnoy, yuqorida aytganimdek, umumiy 18 ta xona, sanuzel opisaniyada qoldiramiz. Yana ham to'liqroq ma'lumotni, egalarini ham nomerini qoldiramiz. Bizlar nomimizda har bir sotig'ini 35.300 dan xarid qilsanglar bo'ladi. Egalar o'zi 600 mingdan ancha yuqori so'rashyapti, chemti 570 ming atrofida chiqyapti. Undan tashqari ma'lum bir qismi pulingiz yetmay qolsa, mashinaga kichikroq kvartiralarga barter xizmatlari ham bor. Kimga bu joylarimiz qiziq bo'lsa, video opisaniyada to'liq ma'lumot bilan egalar nomerini qoldiramiz. Yana ham tepasiga batafsil kelib, ko'rib, egalari bilan kelishilgan holda barakasini qilsanglar bo'ladi.